Hurmatli obunachilarimiz, bugungi postimizda siz qalqonsimon bez tuguni aniqlanib, uni endi nima qilish kerakligi va bu vrachlar tomonidan qo'yiladigan tiras klassifikatsiyasi bo'yicha 2, 3, 4, 5 nimadan anglatilishi va keyingi ultratovushga yoki biopsiyaga borishga zarurat bor yo'qligini aniq bilib olishingiz mumkin. Bu postimizda vrachlar uchun ham foydali bo'ladi degan umiddamiz. Ketdik. Tiras klassifikasi Yevropa assotsiatsiyasining tiras klassifikasi asosida baholanadi. Asosan 2, 3, 4, 5 ta guruhlarga farqlanadi. Birinchi guruhda hech qanaqa tugunda yomonlik hissi yo'qligi bildiradi. Tugun yo'qligini bildiradi. Ikkinchi guruhda tiras bo'yicha shkalamizda yomonga aylanishlik xavfi 1% dan kam. Agarda tiras 3 bo'ladigan bo'lsa, zlokasniy, ya'ni yomon o'smalarga aylanish xavfi 2-4%, 4 bo'ladigan bo'lsa 6-17 va 5 bo'ladigan bo'lsa 26% dan 87% gacha xavfli o'simta bo'lishni bildiradi. Shu yordamda biz ultratovush yordamida buni taxmin qilishimiz mumkin. Keyingi etapimiz bizani buni biopsiya qilish shartmi, yo'qmi? To'g'ridan to'g'ri e'tibor beradigan bo'lsangiz, tiras 3-klassifikatsiyadan agarda 20 mm dan katta bo'lgan har qanday 3-guruhga kiradigan tugunlarni biopsiya qilish, to'g'ridan to'g'ri biopsiya qilish tavsiya qilinadi. Agarda 20 mm va undan kichkina bo'ladigan bo'lsa, u holatda dinamik kuzatuv 3-5 yilda qayta kuzatish, qayta ultratovush qilish tavsiya qilinadi xolos. Keyingi etapga o'tadigan bo'lsak, tiras 4-klass bo'yicha bu ko'rib turganingizdek bu 20 bo'ladigan bo'lsa, bu 15 mm dan boshlanadi. 15 mm dan katta bo'ladigan bo'lsa, to'g'ridan to'g'ri biopsiya, 15 mm va undan kichkina bo'ladigan bo'lsa, 3-5 yilda qayta ultratovush tekshiruvini o'tish tavsiya qilinadi. Endi oxirgi tiras bo'yicha 5-klassifikatsiyada agarda o'lchamlari 10 mm dan katta bo'lsa, ya'ni o'sha 10 mm gacha kichiraylik, 10 mm dan kichkina bo'ladigan to'g'ridan to'g'ri biopsiya, agar 5-10 mm atrofida bo'ladigan bo'lsa, 6-12 oyda, ya'ni tezroq muddatda ultratovush tekshiruvidan o'tish tavsiya qilinadi. Endi birinchi guruhga qaytadigan bo'lsak, 10 mm dan kichkina tugunlarni 3-5 yilda qayta o'ziga borish tavsiya qilinadi. Ya'ni 6 oy, 1 yil, endokringa bor, qayt degan narsalar yo'q. Ya'ni 3 va 5 yilda. Agarda bemorda tugunni tez o'sishi, masalan, 10 mm eda, tiras 2 bo'yicha shkalada endi 20 mm bo'ldi, tez o'sish hisoblanadi. Xavotirli belgilar paydo bo'lishi, ya'ni kalsinatlar paydo bo'lishi yoki shaklining o'zgarishi yoki davolash talab qilinadigan bo'lsa, masalan, siz ablatsiyaga kelmoqchisiz, sizda tiras 2-klass bo'yicha tugun bor. U holatda ham davolashdan oldin biopsiya amaliyotini o'tash tavsiya qilinadi. Endi bunga yana qaytadigan bo'lsak, 10 mm dan kichkinalarni kuzatish, 10 dan 20 gacha bo'ladiganlarni esa 3-5 yilda ultratovush qilib turish tavsiya qilinadi. Biopsiya qilish 3da ham 4da ham bir xil. Faqatgina 5-klassda biopsiya qilish tez o'tishdan tashqari limfatik tugunlar yoki ekstratiroid, ya'ni qalqonsimon bezdan tashqi joylarga qarab tugunlarning o'sish kabi belgilar aniqlanadigan bo'lsa ham tezda biopsiya qilish tavsiya qilinadi. Keyingi postlarimizda esa biopsiya natijalari, ya'ni Bazilskiy klassifikatsiyasi bo'yicha biopsiya natijalarini interpretatsiya qilishni o'rganamiz.